Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm Obzor kanali. Xorazm viloyati Bag'at tumanidagi mol bozoriga keldik, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sanani aytadigan bo'lsak, 24 dekabr, haftaning 3 kuni, 2025 yil. Hozir bu yerda baqaladon, yemlanadigan ho'kizlarni videosyomka qilib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Biza chiqarib borayotgan yangiliklardan boxabar bo'lib turasizlar. Mehnatimiz qadrlar, video birdan like bosib, videorolikni bemalol ko'raverasizlar. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Bir yana so'da olib turib bergan. Qaysini sodasi aka? Assalomu alaykum. Bunimi? Necha oldi? 23 so'rab turibdilar. 23 million so'rab turib kelganlar mana. 23 million. 23 million. Bir zaman dursun dursun bu zaman. Yaxshi turadi, ko'p turadi. Duramasi bo'lsin ko'p. 23 milliondan so'rab turib bergan. Savdolaringizni bersin. 23 million bo'lmaydi. Buncha so'm aka? Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi? So'm aytdingizmi? 27 deb turdingiz. 20. 22 ga so'radim. 27 million aytib turibdi ekan, 22 million so'rab turibdi ekan mana. Yemlanadi. Bo'ylari 1.30 atrofida chiqib boradi, 1.25. Ömür qoldirmisizmi bunga? Gujak ala hali va. Gujak, gujak. Dish buzma. Savdolaringizni bersin. Bir bor ekan. Buncha so'm ekan baqa, assalomu alaykum. 22. 27. Ha, 27 million aytilib turibdi ekan. 27 million aytilib turibdi ekan bu. 27 million. Baksam so'ysam bo'ladigan ekan mana. Arkalarim 50, üstlarim 40 olib borgan. Necha so'radi buni bozor? Ha, necha so'rab turibdi? 23 olsa beraman, 21 so'radim. 21 'e. 23 olsa beriladi ekan. 21 million so'rab turibdi ekan mana. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm ekan bu uka? Necha so'm bu? 26 dedim usta. 26 million. Ikki dish o'xshaydi ha. Havo. Ikki dish yine. 20 nefsi etdi beraman. Senetli beriladi deb turibdi uni. Arkalari iyillagan mana. Ha. Bakadan. Necha so'rab turibdi uka bozor? Bozor 23 23 ham so'radi. 23 23 yarim. Nomer qaldirasan axir. Havo. Ayt. 93 Havo. 467 0020. Genç paxtakor dedingiz. Havo. Yaxshi. Semental topilaman. Bor uyda sement. Bor ekan. Telefonlashib olaverasizlar, ha. Bu yandan savdo bo'lib turibdi o'xshaydi yana ichida. Shuni savdosi. Necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Hey. 35. 35 million aytib turibdi ekanlar mana. 35. Necha so'rab turibdi bu? Bozor necha so'rab turibdi? Necha so'rab turibdi? 30 million so'radi. 30 ha. 30 million so'rab turibdi ekan. Bengmurat. Yo'q. 30 million. Arkalardan 50 yinadan mana. Galashtin bilan chatishgan o'xshaydi mana. Yurib boraverasizlar. Baba necha so'm? Assalomu alaykum. 22 aytilish. 22 million aytilishi. Yana o'jak hali. O'jak. O'jak dish buzma. Besh biz. Dish buzma. Mol bir kamroq tushgan, hurmatli kuzatuvchilar. Kuzatuvchi bozor. 17, 17 yarım. 17 17 ham so'rab turibdi ekan yana. Sen nerede? Necha oldi? 25 million bo'libdi mana. Baba sodalaringizni bersin. Sog' bo'ling. Buncha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 25 million aytib turibdi ekan mana. 25 million. Chistimi? Chatishga o'xshaydi u. O'zimi? Greenfordning o'zi ekan bu yana. Yana. Dish tasaman demani? O'jak. Yana. Dish tasaman. Aka, yil oladanmi? Ko'rsaram. Bozor so'rab turibmi? Necha? 22. 22. Ömür kaldırmamızmı? Yo'q. Shart emas, ha? Ya, savdolanib bersin. Bu necha so'm ekan bu? 22. 22 milyon ekan bu. Bambujaga o'xshaydi. Ha. Ish buzma. Aka sal qichqiroq ekan, bu. Jens paxtakor deydi. Ummu so'radi hozir. Bu necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Yaxshimi? 25. 25 million. So'rab turibmisizlar yo? Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, o'zingizniki. So'rab turibmi hozir? Ha. Necha so'rab turibdi? 19. 19 million so'rab turibdi ekan bu. Mana necha so'radi buni bozor? Buni 17 so'rab turibdi. 17, ha? Ha. Ya, savdolangizni bersin. 17 million so'ralgan ekan mana. 17. Kelishimda degan. Bu necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Ha? Iyasi Hazarsa gitti, Atabekam kim ya? Shu odam olib shu. Yo'q. Atabekam kim? Provanim ko'rsatadi bunday. So'rab turibmisan, ya, olmasanmi? Hı? So'rabdi, вообще. Necha? Necha so'rab So'rab turibman, 19 so'm bo'ldi. 19 bo'ldi. So'rab turibman. 19 milyon. 19 milyon. 19'a so'rab turibdi ekan. Bu necha so'm ekan? 22 aytib turibdi, ha? 22 milyon aytib turibdi. Necha so'rab turibdi usta? 18. 2 dish o'xshaydi, ha? 2 dish. 18 so'rab turibdi ekanlar buni. Savdolangizni bersin. Bu necha so'm ekan bu do'stim? 22 milyon ekan bular. 22. Yaxshi, yaxshi. So'radim buni? 16, ha? 16 milyon so'rab turibdi. Savdolangizni bersin. Bunda yana bir galishim bor ekan, ha? Necha so'm aka? Assalomu alaykum. Sog'liqlar zo'rmi? 28 deb turibman. 28 milyon. 28 milyon ekan. Aylantirib berganmi? Arkani ko'raylik ya. Arka illigini ekan, ajoyib ekanligi mana. Sirpil ekan, ajoyib mana. So'radingsanmi? So'rabmi? A qancha so'raldi? 23 so'rab turibdi. 23 milyon, ha? 23 yarim so'rab. 23, 23 yarim. Dish tashlaganmi, tashlamanmi? Yaqinda bir haftalikda chiqardi. 2 dish, yana. Ayting nomerlarini, ha? 93 254 54. Idris Kanka bir. Kanka Pabi. Telefonlashib olaverasizlar. Pisentli belladi. Pisentli yana. Pisentli belladi. Uyning uyaji deb turibdilar. Savdolangizni bersin. Alindimi bu? Necha oldi? 23? 23 milyon olib turaman buni. 23 uzoq ekanligi. 50 vaja ekanligini tutgan. 23 milyon olibdi buni. Ajoyib ekanligi. Bitta bir 3 oy 4 oy baqsa, bo'yni ejizroq ekanda, bo'yni. 3-4 oy baqsa zakunni oladi. Buncha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 25 million, ha? 25 million ekan bu yana. So'rab turibmi bozor? So'ralib turibdi. Necha, ha? 19 19 200 so'ralib. 19 19 200 so'ralib turibdi. Savdolangizni bersin, ha? Bular ekan bular? 20'dan. Ikkisam-mi? Ikkisam 20 dan o'jakmi bular? Ya deytasanmi? O'jak. Ikkisam 20 dan ekan bular. Ot qarani ajoyib. Ekan bular ham mana. 20 milliondan ekan. Keti so'radingizmi? Necha? 36 ikkisi. Ikkisi bir joy 36 million. Ikkisini bir joyga 36 milliondan so'rab turibdi ekanlar buni. Orasındakiler biraz et görsün. Ha, görsün görsün. He, yana. Молодец, sodalaringizni bersin. Bu necha so'm ekan karavay? 20 million aytilib turibdi. Hali uychaga o'xshaydi bu. 20 million. Markasi sal kichikroq ekan lekin bu. So'rab turibmi bozor aka? Necha so'radi? 16, 16 yarim. 16, 16 yarim so'ralib turibdi ekan bu. Sodalaringizni bersin. Bu ne bu? 20 million. Bu arkası 50 ekan lekin arkası 50 lira ekan buni. Buni necha so'radi bozor? 16. 16, ha? 16 million. Yaxshi, sodalaringizni bersin. Buncha so'm ekan usta? Assalomu alaykum. 22 million aytilib turibdi ekan bu. Hamma javob ekan lekin. 22. Alındimi usta? Necha oldi? 18? 18 million olibdi. Bozor so'radimi buni usta? Necha? 18 yarim. 18 yarim so'rab turibdi ekan. Xorazm Abzor. Xorazm Ajoyib mol ekan lekin bolam. Chetdi bu alındimi ya bu? Alındimi ya bu qara? Alındimi? Kalanı 20 aytamiz. Ha, aytilishi sotiladimi? 20 aytib turibdi ekanlar. Bu necha so'm bag'a? Assalomu alaykum. 20 million ekan mana. Ha, bular bellab qo'yib turadi. Mickey Mouse olsa bitadi ekan mana. Mana so'rab turibmisizlar buni? Ha, bozor so'rab turibmi? So'rab tutdilar bular ekan. Belkisini so'rab tutdilar, belkisini. Buni ne? Buni so'ramay turibdi. Hali bu so'ra olmadimi? Ya, sodalaringizni bersin. Mana soda solib turibdi yani. Galishdi. Necha so'm? Assalomu alaykum. Bu 22. 22 million. Galishdi o'zimi bu? Yok. Simentala gibri. Simentala gibrid ekan. So'rab turibmi? So'rab turibdi. Necha? Usta? Bozor 18 yarimda duribdi bu. 18 yarimda. Ha. Ya, sodalaringizni bersin. Ya. Bu necha oldi bu? Assalomu alaykum. 12 yarim. Ha, 11 yarim, 11 yarim. O'kicha, zo'r olibdilar. 11 yarim bo'libdi. Bo'ylari 1 metr atrofida. Ajoyib olibdilar lekin. Yaxshi. Balanchidan ekan bu? Assalomu alaykum. Ha? Buncha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Hay? 18 million aytilib turibdi ekan bu yana. 18. 18 million aytilib turibdi. Bozor so'radim ha? Necha? 16 15 yarim. Sodalaringizni bersin. 16 15 yarim so'rab turibdi ekan. Bu karanchasi ekan bu do'stim? 17 million aytilib turibdi ekan bu. Yana paltarasiga boryapti. Yaxshi. So'radim bozor. Necha so'rab turibdi? 13 yarim. 13 yarim million so'rab turibdi. Endi sodalaringizni bersin. 17. A, bu necha so'm ekan bu kachok? Assalomu alaykum. 19 million aytilib turibdi ekan bu. 19 million aytilib turibdi ekan bu. So'radim bozor. Necha so'rab turibdi? 16 yarim. 16 yarim so'rab turibdi. Yani sodalaringizni bersin. Bu necha so'm ekan? 21 million aytilib turibdi ekan bu. 21 million. Bozor so'rab turibmi? Necha? 18, 18 yarim. 18, 18 yarim. Savdolarınızı bersin. To'g'ri o'tamiz endi. Jasur ham o'kizak bilan. Necha so'm aytdingiz Jasur? 20. 20 million aytib turibdi ham bu. Sho'xlik aytib turibdi ha? Yana mol egasini olib turibmiz yana. Yana. Necha so'radi bozor? 18 yarim. 18 yarim. 18 yarim so'rab turibdi ham mana. Savdolaringizni bersin. Unda teraziga bir mol ketdi. Teraziga. Chetdi bu? Necha gitti teraziga? Teraziga necha gitti ekan bu? 58. 58'dan mi? Necha kilo geldi? 463 kilo. Nechadan gitti bu? Nechadan? 57. 57'dan. 26 milyon 222. Yine. Malades. 10 kilo yanlış bu. Ağa nesiz, adim misiniz? Yine. Bu necha so'm ekan bu qara? 25? 25 million aytib turibdi ham. 25 million aytib turibdi ham. Ijob ekanligi ma'lum. Ot qara. Bo'yinlangan ekan bu. So'radim bozor. Necha? 21 mi? 21 million. Savdolarınızı bersin. 21 million so'rab turibdi ham. Ne bileyim ben hazır aldım bunu. Yetti bu. Satıldı mı? Hı? Ne so'rab tuttular. Necha? 20 yarim. 20 yarim. Aytilisi necha buni? 25. 25 ekan. 20 yarimga so'rab turibdi ekan bu. Savdolarınızı bersin. Ağa necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 24 million. 24 million. Ağa so'ra. So'rab turibmi bozor? Necha? ha? 20 million so'rab turibdi ya. 20 million. Ya. Mol kamroq, keyin odam ko'p. Buncha so'm ekan bu? 28 million. Necha dish bu? 4 mi? 4 dishmi? O'jakmi? G'uzmanmi? Shoxina qaraganda katta kudimi? O'jak emish bu. Dish buzma unda. Dish buzma. Necha so'rab turibdi bozor buni? 24, 25 so'rab. 24 25 million so'rab turibdi ekan mana baqiladi. Mana. Savdolaringizni bersin. Ha, qaysi savdosi qaysini? Bunimi? Yomon aytdi, 20 million aytdi. Rahmat aytgan. Tushirgan uchun rahmat. Aytdim-ku, zaxmat. Martamat keding, to'g'ri keladigan bo'lsa, to'g'ri kelmaydigan bo'lsa. 20 milliondan rasxodimizni qaytib beramiz. Raskoti 1 million mu buni? Men gapni eshiting. Men raskotim 700 ming so'm. Qaytib berib bilasizmi? Shu bir o'tiramanda Mana dastlabki aytib beraman, nera boradi bu? Qoraqalpoqgacha dastlabki aytsin, 12 bo'ladi qolmasa. Shu savdo bo'lib turibdi. Necha so'rab turibsizlar? 19 million 200. 19 million 200. 19 million 200. Suza kelganligi. Ha. Ha, suza kelganligi. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm ekan bu? Ag'a, assalomu alaykum. 22 million. So'rab turibmi bozor ha? Ava, ava. Sizchi? 19. 19 so'ralib turibdi yana. Savdolaringizni bersin. Bering, mana savdo olib turibdi yana, shuni savdosi. Yaxshi. Baland mol ekan lekin mana. Necha oldi? 22,5 mi? 22,5. Sana bir men savdo etaman. Her şahına 150 so'm qayt. Mard ol endi. 22 700 oldu. Qo'y. 22 700. Jon uchun qo'shdim. Qo'y. Yo'q, intimatchiligi. Ursangiz, 22 700 oldu. Voy, bir so'zim olaveribki. 22 700. Shunchali nima oldi? Bu daraja yetavermang ko'ringiz. Bir kun bir so'zga odamsiz. Bir og'iz indashmay turibman, 700 ming so'm pul qo'shtirib yubordi. Ana, ber. 2 millionga hech narsa yo'q. Hech narsa. 22 700. Ursangiz Meni so'zim ol. Ber shu bola. 22 700 oldu. Ursangiz bir kam bo'lib turgani yo'q, mol hisob kitob etib beravering. Uring. Mol oyog'i turibdi ursangiz. Ver. Yok doğru. Ver. Sen 100 so'm tamattu dedi, 200 so'm qo'shdim, qo'ysana. Ursangiz. Shunchalik qo'shdim, men 700 ming so'm qo'shdim. Ver. Ichingizni tortmay o'ynab ko'rib bering. Ichini tortmay o'ynab ko'rib bering. 105 million olsa qo'yasiz. 105 million olsa qo'yasiz. Necha aytdi so'ra o'zi buni? Aytilish. Aytilish 26 ekan. Bermadim. Bu jonim. Bir so'zim. 22 700. Hozir rossiylab beravering. Ben bilmedim. Sen bu gap o'rtamizda 22 700 000 so'm bo'ldi. Birozdan men rost o'zaman bor ursangiz. Bering endi, uni qatavermang, bering uni. Ursangiz bir kam sotgan yo'q. Ver 700 ming so'm qo'shib gitti. Necha so'm qolib turibdi o'rtada? Ozgina. Ha, bo'lashib anglar, qarab o'tin bo'lmasa. Bu daraja etmasangiz. Ha, buni yanida yema mal ketish kerak-ku, ber, ur. Muzaffar ha. Bo'lashib anglar shu Hozir qo'ygan bilan 50 ming so'm qaytganda yaxshi bo'ladimi? 300 ming so'm qolibdi-da. 300 ming so'm. 23 olsa aldab turibdi ham buni. Bola kepiga turibdi lekin. Zo'r ekan lekin. Ajoyib, yemlidan. Endi necha so'm qaytasan? Dur. Shuncha ololmaydi. Satchag'onda ololmaydi. 200 so'mda turmaydi, ber. O'rtamizda o'lim pul qolmadi. Yaxshi. Chiqqan odam yo'q bozorda. Bering endi. Yo'q, hisob kitobda, hisob kitobda o'tib turibdi. Ertaga qo'lingizga yovushin. Ertaga qo'lingizga yovushin bergan. 300 so'm ustida turibdi-da. Zo'r ekan lekin bu haqiqatdan. Yema gap turibdi haqiqatdan. Ha, 200 so'mda turma, ber endi. 100 so'm qaytsan. Yo'q, 300 satganda. Bebedan so'rab turibdi shuni. Jati ketdimi? Necha oldi? 18 million 400 ga ketdi buni. Bebedan so'rab turadi, 18 million 400. Yakmasa beravering ipini. 18 million 400. Bu necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 26 million. Jati ketdimi? Yetmadimi? Necha so'rab turibdi uni bozor? Bozor necha so'rab turibdi? 23 million so'rab. 23 million so'rab turibdi. 23 million qimmat bu. Savdolanib. Necha ketdimi? Necha oldi? 23. 23 mi? 200 kam. 22 million 800. Mehmonxonani ko'rgansam sen ne desan. Bu karantincha nima ekan? Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi? Bir bo'lsin. 28 aytib turibmiz buni. 28 million aytib turibdi. 25 300'e so'raydilar buni. 25 300. Toza beriladi, o'rtog'i deyishib turgan. Toza. Gibrid narsa. Gibrid ekan ha. Gibrid. Yana. Gibrid narsa. 26 olsa ketami? Ava 26 olsa ketadi. Ha, aytinglar nomerlar shunda. 88lik 268 76 76 yangi moli. Mana mol ekan. Yeb ichani 100% garantiyali. Sentli beraman deb turibdilar, savdolaringizni bersin. Sog'lom bu ham bu 60 yakalab boradi bu. 50 ekan lekin. 50 ekan. Bizi bayram qanchadan? Yuring. Dahshat. Javob ekan lekin. Savdolaringizni bersin. Buncha so'm bu? 28 bu. 28 million aytib turibdi. 2 dishmi? 2 dish yine. 2 dish, ha? Rozi yemaydan vaqti yotibdilar mana. Yana. Bloger boyan kirim bo'lmasa yana ehtiyoji bor. Ha, yana. So'rayverasizlar 20 so'm. Kelishib beriladi. So'rab turibmi hozir? So'ranglar. Necha so'radi? 25. 25 million. Nomer qoldiramizmi? Kaldıramız. Aytinglar. 93'lük Ha, 713 98 95 Idris Yanarık'ta. Yangi. Savdolaringizni bersin. Telefonlashib bo'laverasizlar. Bo'lmasa shuning bilan hurmatli kuzatuvchilar video syomkalarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Men chorvasini barakat bersin. Sog' salomat bo'linglar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.